Burçak zarbası yukarıdan top yetkazıldı. Zarba gol! Azimidinov topni boshi bilan darvozaga yo'lladi va 15-chi daqiqada paxtakorni hisobda oldinga olib chiqdi. Hozir standart vaziyatda mana bu mutaxassis shogirdlari juda ham chiroyli ishlashdi. Hamdamov yuqoridan ko'tardi. Kiran ikkita himoyachini o'ziga qaratdi. Azimidinov bo'sh qoldi. U esa ha, bo'sh qoldi. Bu juda katta o'yin, nafaqat O'zbekistonda, mintaqadagi katta o'yinlardan biri. Sabirjonov topni yetkazib berdi va hozir topni Paxtakor futbolchisi boshi bilan qaytarayotgan paytida Odil Hamrobekovning qo'liga top tekkanligi ma'lum bo'lyapti va hakam ikkilanmasdan penalti berdi. Sanjar Quvvat bilan duelda zarba, gol! Bir-bir hisob tenglashdi. 17-chi daqiqada hisob tenglashdi. Mumkin Hamdamov yerlatib yetkazib berdi. To'g'ri joy tanlagan ekan himoyachi Marrushich himoyaga yordamga qaytgan to'pni qaytardi. Ikrom Aliboyev xatoga yo'l qo'ydi. Natijada Navbahor futbolchisi 1-1 chiqib ketyapti. Hozir Sobir Xo'jayev katta tezlikda oldinga o'tdi va hakamga yana penalti nuqtasini ko'rsatyapti. Quvatov va Skandarov yana bir bor duelda zarba, gol! Sobir 2-1 Navbahor oldinga chiqib oldi. Sobirjonov yugurishda davom etdi va hozir Ikrom Aliboyev topga oyog'i yetmagan ekan takrorlab qidirib ko'rdi. Va Skandarov penaltini mana shunday bexato bajardi.